Salom do'stlar. Salom Admin saytiga qiziquvchilar va videolarimizni har doim ko'rib borayotgan aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan 10 koeffitsientdan yuqori bo'lgan stavkalarni ushlashga harakat qilamiz do'stlar. Mana 10 mingdan stavka qilamiz. Qani boshladik. Maqsadimiz 10 koeffitsientni ushlash. Qani harakat qilamiz ushlashga. Albatta strategiya bo'yicha va dagon orqali daromad qilamiz do'stlar. Gap yo'q, lekin birinchi kirgandan sirasi 10 koeffitsientgacha yetib boramiz o'xshaydi. Qani 10 koeffitsient, 10 koeffitsient. Qani zabrat va zabrat. Birinchisi 11 koeffitsient urdik, ikkinchisiga 12 koeffitsient urdik do'stlar. Dagon orqali, dagonga ham to'g'risi ulgurmadim. Chunki shu joyga kelib qoldim shekilli, mana undan ham yuqoriga uchib bormoqda. Ya'ni kattaroq, mana uje daje 100 koeffitsientgacha ham uchib borar ekan do'stlar. Qoyil. Men endi 10 koeffitsientni kutgandim. Mana katta koeffitsient agar 200 koeffitsientgacha ham yetib bordi, lekin super. Haqiqatan bu super, haqiqatan bu o'yin risk. Katta daromad qilishingiz mumkin, realni faqatgina risk qilishingiz kerak. Lekin shuni yodimizdan chiqarmasligimiz kerak, bu o'yin. O'yinda esa yutqazishlar hamisha bo'ladi. Ya'ni menga o'xshab men ham azda yutqazaman, azda yutaman, lekin hech qachon shoshmayman va azobga berilmayman. O'ynayman, katta koeffitsientni bitta ushlayman, 10 koeffitsient bo'lib chiqib ketaman masalan. Faqat endi sizlar uchun hozir yana ko'rsatib beryapman. Mana endi yana pul stavka qilaman. 2 koeffitsientni ushlaymiz hozir do'stlar. 2 koeffitsient uch bo'ladi hozir. Zavrat. Bo'ldi do'stlar mana. 10 koeffitsient ushladim boya 2 marta mana bitta stavkamdan. Mana bu ham yaxshi uchmoqda. Sal shoshildim. Chunki 2 koeffitsient ham yomon emas do'stlar. Oramizda agarda yangilar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Ya'ni bu kanal pul soqqan money to'g'risida bo'ladi. Ya'ni onlayn daromad, internetdan pul ishlash va Bitcoin va kriptovalyutalar olamidagi barcha ma'lumotlarni sizga yetkazib boramiz do'stlar. Va Telegram kanalimga o'tsangiz, Telegram kanalimizda aynan mana shu o'yinga biz signal berib boramiz. 5ta, 11ta har xil signallar sizga taqdim etamiz. E'tiboringiz uchun rahmat do'stlar. O'ynab ko'ringlar, azobga berilib ketmanglar. Voyaga yetmaganlar o'ynashi taqiqlanadi do'stlar.